Assalomu alaykum, hurmatli, go'zal va betakror qizlijonlarim. Qo'llarim titrab ketyapti, muzdek bo'lib ketdi. Juda ham qattiq hayajonlanyapman. Yaxshimisizlar, tuzukmisizlar, sog'liqlaringlar yaxshimi? Bilaman, sizlar hozir meni ko'rib juda ham qattiq shokdasizlar. Va nima deyishni ham bilmayman. Hayotda har narsa bo'lar ekan. Va shunaqa manda bo'ldiki, hijob ro'molimni yechishga to'g'ri keldi. Iltimos sizlardan so'rab qolgan bo'lardim. Ozgina tolerantliroq bo'linglar, ozgina ro'za oylarida qattiq dilimni og'ritib, yomon katta muhokama qilmaysizlar degan umiddaman. Va mani qarorimni va mani o'zgarishlarimni mani borligimcha qabul qilib, mani kuzatishda davom etasizlar degan umiddaman. Lekin men xafa bo'lmayman. Men to'g'ri tushunaman, agarda hozir kimda kim meni uje kuzatgisi kelmasa va отписка bo'lgisi kelayotgan bo'lsa, men sizlarni juda ham to'g'ri tushunaman, muhokama qilmayman. Sizlar bunga haqlisizlar. Lekin shunaqa bo'ldi. Men hijobimni yechishga majbur bo'ldim. Va endi video vloglarimda hijobsiz bo'laman. Yanvar oyini 2026-yil 1-yanvardan hijobimni yechishim kerak bo'lgan va men hijobimni yechganman. Menga juda ham ko'p vaqt ketdi. O'zimga bu narsani hazm qilib, umuman men o'ylagandimki, men bo'ldi, blogimni, Instagram hammasini yig'ishtiraman, hattoki sotib yubormoqchi ham bo'lganman. Lekin oyijonimni eshitib, Bobur akamni eshitib va o'zimni yaqinlarimni eshitib, shunaqa qarorga keldim. Inson kelgan Alloh bergan sinovni qabul qilib va yashashni davom ettirish kerak. Men qachongacha bekinib yurishim mumkin? To'g'ri, bir xilgina aytishim mumkin. Agarda hijobingizni yechgan bo'lsangiz, unda nima qilasiz? YouTube blogeringizni olib borib, ommaga chiqmasangiz bo'lardi deb. Nima qilaman men? Yolg'on ish qilib. Ya'ni hijobsiz men baribir ko'chaga chiqaman. Ko'chada begonalar ko'rdi va YouTube'ga chiqqanimda ko'rganini buni nima farqi bor degan tushuncha keldi. O'shanga va YouTube'imni juda ham qattiq yaxshi ko'raman. YouTube'imdagi qizlarni, sizlarni, mana sizlar meni hozir ko'ryapsizlar, sizlarni juda ham qattiq yaxshi ko'rib, hurmat qilaman va sizlarni tark etgim kelmadi. Va to'g'ri, umuman hozir sizlarda tushunib turibman, hozir sizlar вообще shokdasizlar, chunki men o'zim ham juda ham qattiq shokda bo'lganman. Lekin vaqt kelib, sekin-sekin meni shundoqligimcha qabul qilishni boshlaysizlar degan umiddaman. Eng asosiy savolga qisqagina qilib javob etmoqchiman. Javob qilib, videoni ham cho'zgim kelmayapti. Bobur akam bilan ajrashdikmi? Yo'q. Biza Bobur akam bilan ajrashganimiz yo'q. Bobur akam bilan hammasi yaxshi. Shaxsiy hayotim haqida ko'p gapirib ko'rsatgim kelmayapti. Nimagadir Bobur akangiz haqida kam gapiryapsiz, ko'rsatmayapsiz deb. Men to'g'risini aytaman, shaxsiy hayotimni, ayniqsa Bobur akamni umuman ko'rsatib gapirish niyatim yo'q. Chunki bu o'zingizlar ko'rdinglar, oxirgi paytlar juda ham ko'p narsalar bo'lib ketdi. Orqaga qaytmaymiz, lekin imkon qadar kamroq ko'rsatgim kelyapti, ko'z tegmasligi uchun. Lekin ko'nglingiz xotirjam bo'lsin. Bizani sevgimizni Alloh bizga sevgi bergan va yaxshi bo'lsa yaxshi bo'layotgandir, lekin yomon bo'lgani yo'q. Bobur akam albatta biladilar. Hijobimni yechganimni endi juda ham ko'plar aytdi, eringiz o'zi biladimi, ro'molingizni yechganingizni deb. Albatta Bobur akam o'zlari ham menga aytganlar. O'shanga xavotir olmanglar, hammasi yaxshi. Hurmat bilan, Aisha Aliyeva.